Assalomu alaykum, qadrdon tomoshabin. Sizlar bilan yana men Abroriy. Faqat bu safar Abroriy Vlogs kanalida emas. Kanal nomi bugundan boshlab Temurland va endi faqat shu nom ostida faoliyat yuritaman. Bundan maqsad tariximizdagi buyuk ajdodlarimizdan faxr tuyg'usini his etib, ularga mos avlod bo'lishni, elimizga, xalqimizga munosib farzand bo'lishni targ'ib qilish. Biz buyuklar avlodimiz, buyuklik qonimizda. Buni his qilish va to'g'ri yo'naltirish xalq koriga yaraydigan inson bo'lish esa burchimizdir. Bismillah. Yangi ruhiyatdagi Temurland kanalimdagi birinchi videoni Amur Temur qabri ochilishi va uning 2-chi jahon urushiga ta'siri Temurning tavqi la'natiga bag'ishlayman. Bu haqiqatmi yoki uydirma? Temur o'z jasadini bezovta qilganlarni la'natlaganmi? Uning qabrini ochishdan maqsad nima edi? Urushni kim bashorat qilgan edi? Bularning barchasiga ushbu video orqali javob olasiz. Yaxshiroq joylashib oling va diqqat qiling. Sovet ittifoqi davrida buyuk sarkarda qabri qayerda joylashgani va umuman Amur Temur O'zbekistonga dafn etilgani haqidagi gaplarga Sovet ittifoqi rahbariyati shubha bilan qarardi. 1941-yil 21-mart kuni Stalinga Markaziy komitet va Madaniyat ministrligi tomonidan Go'r Amir maqbarasida arxeologik qazishma ishlari olib borish haqida xat kelib tushdi. Ekspeditsiyaning maqsadi Amur Temur qabrini aniqlash va o'rta asrlarda yashab faoliyat yuritgan Temuriylar sulolasini ilmiy asosda tekshirib o'rganish deb ko'rsatilgandi. Tegishli hujjatlar tayyorlangandan so'ng Stalinning buyrug'iga ko'ra ishchi guruh tuzildi. Unga boshliq qilib olim va jamoat arbobi Qora Niyozov tayinlandi. Guruhga tilshunos olim Semyonov, antropolog olim Gerasimov, taniqli yozuvchi Sadriddin Ayniylar kiritilgandi. Sadriddin Ayniy o'sha paytlarda Amur Temur haqida asar yozishni orzu qilib yashardi. Malik Qayumov esa ish jarayonini tasvirga oluvchi bosh operator etib tayinlandi. 1941-yil 15-may kuni ekspeditsiya boshlanishi belgilangan kundan 5 kun oldin ishchi guruhi Samarqandga yetib keldi va tayyorgarlik ishlari ko'rib qo'yildi. Go'r Amir majmuasidagi qabrning ochilishi haqida xabar topgan mahalliy aholi norozilik bildirib, yig'ilib kela boshlashdi. Birinchi kundanoq minglab odamlar maqbara yoniga kelishdi. Yig'ilganlarning ba'zilarini esa nimalar qilmoqchi ekanligini bilish qiziqtirardi xolos. 1941-yil 2-iyun birinchi ish kuni deb belgilandi. Har ehtimolga qarshi mahalliy ustalar ham chaqirib qo'yildi. Shu kuni ertalab soat 8:00 da majmuadagi qabrlardan birining ustidagi toshni ko'tarishdi. Bu qabrni o'rganish uchun 3 kun vaqt sarflandi. Negadir undagi suyaklar qoldiqlari yaxshi saqlanib qolmagan edi. Gerasimov faqat bosh chanog'i va umurtqa suyaklarini olib, ularni bir qutiga soldi. Bu qabr Amur Temurga emas, uning suyukli farzandi va Temuriylar sulolasining mashhur vakillaridan biri Shohruh Mirzoga tegishli edi. Navbatdagi 2-chi qabr ustiga qo'yilgan tosh og'irligi tufayli uni ko'tarish uchun mahalliy aholi ham yordamga chaqirildi. Ustalar zanjirlarni richaglar bilan tortib, qabr ustidagi toshni ko'tarib olishdi. Bu qabr ichidagi kishining bosh suyagi ana suyaklarining yonida turardi. Bosh chanog'ida o'tkir tig'dan qolgan izlar ham bor edi. Guruh a'zolarida Temurning sevimli nabirasi Mirzo Ulug'bekning qabri ochilganiga shubha qolmagan edi. Bilamizki, Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdulatifning buyrug'i bilan qilich bilan qatl etilgan. Izlari esa ana shu qilich izlari natijasida qolgani taxmin qilindi. Ulug'bekning qabri bilan 2 hafta shug'ullanishdi. Suyaklar, kiyim qoldiqlari ham saqlanib qolgan edi. Navbat Amur Temur qabriga yetib kelganini ko'pchilik sezayotgan edi. Olimlarning e'tibori birinchi bo'lib qabr ustidagi toshga o'yib yozilgan yozuvlarga tushdi. Unda vaqt kelib hammamiz bu dunyoni tark etamiz. Bizgacha ham buyuklar bo'lgan va bundan keyin ham buyuklar bo'ladi. Agarda kimda-kim bu narsani tan olmasa, qabrni qo'zg'ab yoki o'tganlar ruhini bezovta qilsa, eng dahshatli baloga yo'liqsin degan mazmun aks etardi. Yozuvning oxirgi so'zlari ekspeditsiya a'zolarini sergaklantirib, qo'rquvga soldi. Dahshatga tushgan olimlar uni to'xtatmoqchi ham bo'lishdi,
ammo yuqorining buyrug'i bo'yicha qilinayotgan ishlarni hech bir qo'rquv to'xtata olmasdi. 21-iyun kuni ertalab soat 7:00 da ishchi guruh a'zolari yig'ilishdi, lekin ish hadeganda yurishavermadi. Ish boshlanganidan yarim soat o'tar o'tmas ko'tarish krani buzilib qoldi. Qabr ustida yotkizilgan plitani sekin-asta qo'lda sura boshlashdi. Uning tagida tuproqdan boshqa hech narsa ko'rinmasdi. Kunning yarmiga kelib plitani ochishga muvaffaq bo'lishdi. Olimlar qo'llari bilan yerni kovlay boshladi. Soat 13:00 gacha 3 marmar plitani olib tashlashga ulgurishdi. Nihoyat tobutning qora qopqog'i ko'rindi. Kutilmaganda barcha yoritish uskunalari o'chib qoldi. Har xil ovozlar eshitilib, nafas olish qiyinlasha boshladi. Tanaffus e'lon qilindi. Tanaffus paytida Malik Qayumov choy ichmoqchi bo'lib hovliga chiqdi. Uning ko'zlari qo'llarida bir kitobni ushlab o'tirgan 3 nafar cholga tushdi. Malik Qayumov otaxonlar bilan salom alik qilar ekan, chollar undan: "O'g'lim, sening ham qazishma ishlariga aloqang bormi?" deb so'rashdi. Operator hazillashib: "Men asosiy odamman, mensiz bular ishlay olishmaydi," deb javob berdi. Chollar esa: "Temurning qabrini ochish mumkin emas, urush boshlanadi," deb aytishdi. Malik Qayumov: "Buni sizlar qayerdan bilasizlar?" deb so'raganida, uning qo'llariga qariyalar arab yozuvidagi katta bir kitobni tutqazishdi. Arab yozuvini o'qiy oladigan operator diqqat bilan sahifalarni o'qiy boshladi. Unda buyuk lashkarboshi qabrini qo'zg'ash mumkin emas, aks holda urush boshlanadi deyilgandi. Malik Qayumov tezda Qori Niyozov, Sadriddin Ayniy va Semyonovlarni chaqirib keldi. Ular ham keksalar bilan salomlashib, kitobni o'qishga kirishib ketishdi. Sadriddin Ayniy chollarni koyib, ularni hassasi bilan hayday boshladi. Otaxonlar ortiga qaytishdi. Malik Qayumov o'ychan holda anchagacha chollarning ortidan ko'zini uzmadi. Qariyalar burilishga yetar-yetmas o'z-o'zidan g'oyib bo'lishdi. Operator ko'zlariga ishonmadi va tezda o'ziga kelib, ularning ketidan yugurdi. Ammo chollarni topa olmadi. Mahalliy aholidan surishtirganlarida hech kim u chollarni ko'rmaganligini va faqat ular haqida turli gap-so'zlar eshitganlarini aytishdi xolos. Balki bu otaxonlar insoniyatni oldinda turgan fojialardan ogohlantirish uchun odam qiyofasida kelgan farishtalardir. Soat 15:30 da ish jarayonini yana yorug'lik bilan ta'minlashdi. Antropolog olim Gerasimov tobut ustidagi oxirgi taxtasini olayotganida qandaydir tasvirlab bo'lmas xushbo'y hid atrofga taraldi. Qabr ichida bir bahaybat, baquvvat odamning yotganligi sezilib turardi. Gerasimov bosh chanog'ini qo'lida tutib, atrofdagilarga ko'rsata boshladi. Buyuk lashkarboshining o'ng oyog'idan yaralanganligi izlari uning suyaklarida ham saqlanib qolgan edi. Temur qabrining ochilganiga barchaning ishonchi komil bo'ldi. Ayniy esa xursandligidan: "Aytganim to'g'ri chiqdi, Temurning qabri Samarqandda ekan," deya qichqirardi. O'sha kuniyoq turli gazetalar va radio kanallarda sovet olimlarining Temur qabrini topishganligi to'g'risida xabar tarqaldi. 22-iyun tongida urush boshlanganligi haqidagi xabar radio orqali e'lon qilindi. Ya'ni Temur qabri ochilgandan bor yo'g'i bir kundan keyin Gitlerchilar sovet o'lkasiga urush e'lon qilgan edilar. Ekspeditsiya guruhi bu mash'um xabarni eshitib, o'zlarini yo'qotib qo'yishdi. Bashoratchi chollarni quvib solgan Sadriddin Ayniy esa bir burchakda mung'ayib o'tirib qoldi. Ekspeditsiya ishini to'xtatib Toshkentga qaytdi. Gerasimov Temur bosh chanog'ini o'rganib, uning yuz tuzilishini ishlash uchun suyak qoldiqlarini olib Moskvaga ketdi. Amur Temur suyak qoldiqlari solingan quti Moskva osmonida front ustida aylantirilib, o'z joyiga qo'yilganidan so'ng urush olovlari so'na boshladi. Nafaqat xalq og'zidan, balki mutaxassis olimlar tomonidan aytilgan bu fikrlar afsona yoki haqiqatligi borasida hali hanuz aniq bir to'xtamga kelingani yo'q. Rus pravoslav cherkovi vakillari ham yuqorida qayd etilgan quti aylantirilgan chegaradan dushman askarlari umuman o'ta olmagan deya taxminiy mushohada yuritishadi. Ancha sirli va har xil gap-so'zlarga sabab bo'lgan Temur qabrini o'rganish bo'yicha ishlar yakuniga yetgach hisobot tayyorlandi.
uning bir nusxasi markazga jo'natilgan bo'lsa, yana biri Amir Temur qabrining yopishayotganda tobutga qo'shib solindi. Bu hisobot 4 tilda: o'zbek, rus, ingliz va fors tillarida Samarqand qog'oziga Xitoy siyohida yozilgan deya ko'rsatma beradi olimlar. 2 kundan keyin Stalingrad ostonasida g'alaba qozonilganligi haqida xushxabar yetib keldi. Bu voqealardan so'ng Stalin umrining oxirigacha Temur qabrini bezovta qilmadi. Aslida u yuragining tub-tubidan bu ishni boshlash fojiyaga sabab bo'lganligini his qilib turardi. Temuriylar tarixi bo'yicha Ermitaj muzeyida o'tkazilishi ko'zda tutilgan ko'rgazma ham amalga oshmadi. Temur haqida kitob yozishni niyat qilgan Sadriddin Ayniy ham bu borada hech nima yoza olmadi. Qo'lga kiritilgan g'alabadan quvongan Iosif Stalin 1943-yilning yozida Samarqanddagi Temur maqbarasiga e'tiborini qaratdi va unga 3-chi ekspeditsiyani jo'natdi. Maqbara va unga joylashgan qabrlarni ta'mirlash uchun 1 million rubl mablag' ajratilganligi haqida ma'lumotlar bor. O'sha paytda bu pulga taxminan 500 ga yaqin so'nggi rusumdagi mashina olish mumkin edi. Ammo olimlarning o'zlari ham Temur qarg'ishining amalga oshganini tan olishdi. Shu tariqa Sohibqiron qabri boshqa bezovta qilinmadi. Bugungi kunda mazkur dargoh Temur haqida bilishni istagan insonlar bilan gavjum. Ular bu yerga shunchaki kelib, maqbarani o'zini tomosha qilish bilan cheklanishmaydi. Salobatli bino ichida Qur'on oyatlarini yoqimli ovozi eshitilib turadi. Insonlar o'z yurtining ravnaqi uchun umrini baxshida qilgan, jasorati va mardligi bilan barchaga namuna bo'la oladigan buyuk Sohibqiron ruhining shod bo'lishi, uning avlodlari ruhi uchun ham dildan duolar qilishadi. O'zda yosh bilan qabrni ziyorat etadilar. Do'stlar, o'ylaymizki, ushbu video like bosish va kanalimizga a'zo bo'lish uchun, qolaversa, uni boshqalarga ulashish uchun ham arziydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.